xalqaro ko'rik tanlovlar g'olibi Jasurbek ALIYEVga marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Firzaga to'ylam muborak bo'lsin. Xudo xohlasa bu yil beshik to'ylagan xizmat qilish nasib aylasin. Niyat qilib 2 oy oldin akam bir doira bazmni qilib bering degandilar. Alloh niyatlariga yetkazdi. Xudo xohlasa barcha kuyov jo'ralarni uyiga taklif qilamiz. Bitta kelin kuyov uchun guldurroq qarsak bo'lsin. Rahmat.